Hammaga salom. Men bugun Alimp Trade platformasini ko'rib chiqamiz. Bu platformada hozir ko'rishimiz mumkin. Men demo shotda turibman. Demo shotda o'tiribman. O'zimdan moment. Bu yerda demo shot va realniy shot degan narsa bor. Realniy shot o'zingizni kartangizdan, Visa kartadan hisobingizni to'ldirganingizdan keyin demo shotdan emas, realniy shotda o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Alimp Trade'ni afzallik tomonlari bu foydasi juda yaxshi, katta foyda chiqarib olsa bo'ladi. Qachonki siz yaxshi trader bo'lsangiz, siz qachonki yaxshi nimalarni qo'yib bilsangiz, o'zingizni stavkalaringizni qo'yib bilsangiz, lekin bu to'g'ri stavka qilish foizi juda past, deyarli 70%. Agar yaxshi bu bilan ko'p yil shug'ullangan bo'lsangiz, 70%, 65% to'g'ri topish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Lekin bu yetarlicha emas. Yetarlicha katta foyda qila olmaysiz bu saytda. Men o'zim ham bu saytda o'zimni pulimni kirgizdim. Visa karta orqali $10 kirgizdim va pulni tikishni boshladim. Bu yerda haqiqiy raqam bilan, haqiqiy shot bilan igravoy shot bor. Igravoy shotda o'yin boshqacharoq ketadi. Haqiqiy o'zingizni pulingizni kirgizsangiz, o'yin umuman boshqacha tusda kechadi va unda pulingizni yutqazib qo'yishingiz ehtimoli juda kattaroq. Shuning uchun men ham o'zimni pulimni kirgizdim va demo shotda yaxshi o'yin ketgani uchun bu haqiqiy pulimni kirgizganimdan keyin $12 bo'ldi. $10 kirgizdim va $12 foyda bo'ldi. $10 ni $12 ga ko'tardim. $12 bo'lgandan keyin pulim $2 foyda qilgandan keyin yana o'yin davom ettiraverdim. Shundan keyin pullarimni hammasini yutqazib qo'ydim. Yutqazib qo'ygandan keyin men bu saytga boshqa kirmaslikka qaror qildim. Shundan keyin men o'zimga boshqa yo'llarni qidirishni boshladim, pul topish yo'llarini internetda onlayn va meni ko'zimga mana shunday bir ajoyib hozir ko'rishimiz mumkin. Men bu saytda Mangu.uz degan saytni topdim o'zim uchun. Bu saytda Mangu.uz saytida tangalar sotiladi. Men bu tangalarni sotib olsangiz, o'zingizni hisobingizdagi pulga sotib olasiz tangalarni. Hozirgi bugungi kunda o'sha Mangu tangani bir donasi 3100 atrofida aylanib turibdi. Bu juda yaxshi narx. Chunki bu Mangu tangalari hali juda qimmatlashib ketishi mumkin. Bu juda narx qimmatlashib 10 ming, 20 ming, 30 ming aytib bo'lmaydi. Bu oxiri yo'q buni. Patolog bu ограниченный emas. Bu xohlagancha ko'tariladi. Istaganicha ko'tariladi. Bu oxiri hech kim cheklab bilmaydi bu narxni ko'tarilishini. Shuning uchun bu hozirda kundan kunga, kuniga 2 kunda, hozirgi kunda 2 kunda 500 ta odam saytga kirdi. Bu degani yaqin orada narxlar yana oshib ketadi. Shuning uchun shoshiling. Bu yerdan Mangu sotib olishga. O'zim ham Alimp Trade'da pulimni yutqazib qo'yganimdan keyin hamma e'tiborimni Mangu saytiga qaratdim. Chunki Mangu saytida tangani sotib oldimki, narx sal tushsa ham men uni sotmay ushlab turishim mumkin. Va yana ko'tarildiki, men uni sotishim, foydamga sotishim mumkin. Hozirda men shu necha kun, 10 kun bo'lgan bo'lsa, kirganimga 10 kun ichida $50 shunaqa foyda qildim va men bu yerda juda kam pul kirgizganman. Shu kam pul kirgizganim bilan ham shuncha pul foyda qilib turibman hozirgi kunda. Endi qancha kirgizganim haqida so'ramoqchi bo'lsangiz, taxminan 1 million shunaqa kirgizgan bu. Taxminan 1 millionmi shunaqa kirgizdim. Hozir aniq esimda yo'q. Va o'sha kirgan vaqtimda 400 dona Mangu sotib olgandim. 400 dona Mangu sotib olgandim. Kirgan vaqtimda 2300 dan, 2400 dan sotilardi. Hozirga kelib 3200 ga chiqdi. Hozir agar Mangularimni sotaman desam, har bittasidan deyarli 700 so'mdan foyda qilaman. 400 ta Mangudan va bu taxminan
700 ming, taxminan 400 mingmi shunaqa kelib chiqadi narxi. Men hisoblaganimda taxminan shunaqa foyda hisobladim. Hozir endi bunga kirishib o'tirmayman, qancha hozir hammasi kalkulyatorlarga kirib, o'zim hisoblagan, o'zim foyda qilgan narx. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, bu Mango saytida birjasi. Mana shu yerda odamlar narx Mangoni sotib olib, sotishi mumkin. Siz ham shu yerdan sotib olib va sotishingiz mumkin. Mana bu yerda birinchisida mana shu yerda mangolaringizni kirgizishingiz mumkin. Sotaman, olaman degan narsalar bor. Mana bu yerga kelganida bu yerda treyderlar o'zini narxini qo'yib sotib o'tiribdi. Masalan, siz mana shu treyderdan, birinchi turgan treyderdan sotib olishni ustiga bosasiz va mana bu yerda kelib chiqadi 6 dona mango 3015 so'mdan 18090 so'm bo'ladi va shuni tasdiqlashni bosganingizdan keyin bu sizni hisobingizga o'tkazib qo'yiladi. Va siz masalan bugun 3015 so'mdan olgan bo'lsangiz, hozir odam kundan kunga ko'payib ketyapti saytda. 2 kunda 500 ta odam. Bu juda yaxshi natijalar. Bu deganiki yaqin orada narx yanada oshadi. Siz mana shu videoni ko'rayotganda shoshiling saytiga kirib mango sotib olishga. Va siz kirganingizda aniq bilaman, bu mango narxi kamida o'sha 4000 ga chiqib ketgan bo'lishi ham mumkin. Lekin siz qimmatlaganga ham e'tibor qilmang. Sotib oling. Bu yana narxi oshadi. Oshmasa ham siz buni ushlab turib, oshgandan keyin sotishingiz mumkin. Alimtrade'da kirgan bo'lganingizda edi, bu bitta xato qildingizmi, tamom, hamma pulingiz kuyib ketadi. Bu yerda esa bu tangani ushlab turib, o'zingizga ma'qul bo'lgan vaqt, ma'qul bo'lgan narxda sotishingiz mumkin va yana ma'qul bo'lgan narxda sotib olishingiz mumkin. Mana shu uchun shoshiling. Hozir Bitcoin ham boshida chiqqanda juda arzon narxlarda bo'lgan. Bu o'zimizning milliy mango bo'lgani uchun bu chet eldagilar ham, Rossiyadagilar ham olishi mumkin. Bu asta-sekin rivojlanyapti. Hozir asta-sekin ham deb bo'lmaydi, chunki 2 kunda 500 ta odam bu juda yaxshi ko'rsatkich. Bu albatta narx juda balandlarga oshib ketishi kutilyapti. 4000, 5000, 6000, 7000, 10000, 20000 bu hech kim buni ограничить qila olmaydi. Bu xohlagancha ko'tariladi u. Shuning uchun hozir kirib sotib olishga shoshilib qoling. Men ham shu Alimtrade'da zarar qilganimdan keyin mana shu mangoga pullarimni tikishga qaror qildim va bundan ozgina ham afsuslanmadim, chunki foyda haqiqiy, real foyda chiqarib olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Hammaga